Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sizlarni kuzatib borayotganda bugungi obzorimizda Mirzo-Ulug'bek tumanida joylashgan 2 xonali kvartira. Umumiy kvadraturasi 53 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi, 9 qavatli novostroyka domi 2-chi qavatida joylashgan. Yangi remontdan chiqqan sifatli mebel va texnikalar bilan jihozlangan. Qulay lokatsiyada joylashgan, orientiri Tapuch Mosta. Bu joyda, demak, ko'rsatayotgan joyimiz xol qismi yumshoq mebellar bilan jihozlangan, o'rtada jurnalist stoligi bor va katta televizor o'rnatilgan. Bu joydan o'tib oshxonaga kiriladi. Podyezddan kirib kelish prixozhka, o'ng tarafimizda stroyni shkaflari bor. Bu joyda sanuzel joylashgan. Sifatli santexnikalar ishlatilgan, bu joyda unitaz installyatsiya qilingan. Yotoqxonani ichiga kirib kelganimiz, aytib o'tganimizdek, mebel va texnikalar bilan jihozlangan. Samsung brendiga tegishli bo'lgan televizor, bu joyda inverter, konditsioner, qo'lmundiki, yaxshi sifatli kravat, bosh tarafida mehkaya abivkalari bor. Va bu joyda shkaflar yasatilgan. Endi oshxonaga kiramiz, oshxonani ko'rsatib ta'riflab beramiz. Bu joyda stol. Oshxonaga kirib kelganimiz, oshxona bilan xolli o'rtasi surilib yopiladiganlik eshigi o'rnatilgan. Bu joyda kuxunli garnitur texnikalar bilan jihozlangan. Demak, rakvinasi bor. Gazovaya plita, vetishka, skriti ustanovkada xolodilnik. Va bu joyda duxovka bilan mikrovalnovka. Va tegida xo'rma brendiga tegishli bo'lgan kir yuvish mashinasi joylashtirilgan. Demak, ko'rsatgan joyimiz Mirzo-Ulug'bek tumanida joylashgan 53 kvadratli kvartira, 2 xona, 9 qavatli novostroyka domi 2-chi qavatida joylashgan. 24 soat qorovullanadigan territoriya, lokatsiyasi juda ham qulay. Narxini ofitsiyaniga yozib qo'yamiz, bu joyga qiziqadiganlar 99 856 70 80 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.